Haydovchilik guvohnomasiga o'qib, imtihonlardan o'ta olmayapsizmi? Yoki haydovchilik guvohnomasiga o'qiyotgan bo'lsangiz, siz uchun Avtobest School o'zining Telegram bot, ya'ni barcha imtihon markazidagi yangilangan testlar jamlangan Telegram botini yaratdi. Bu Telegram botga skanerlab 100 ming so'm to'lab a'zo bo'lishingiz mumkin. Yoki opisaniyasida Telegram bot sirkasini qoldiramiz. Atigi 100 ming so'm evaziga siz mingdan ortiq yangi testlarni ishlashingiz mumkin.